salom do'stlar efirda tezkor filmning navbatdagi soni ko'pchilik obunachilarimizning talab va istaklariga binoan bugun sizlar bilan ilmiy fantastik janrda suratga olingan ajoyib film haqida gaplashamiz qani keldik cheksiz koinot bo'ylab avalon kosmik kemasi harakatlanmoqda bu kosmik kema yer sayyorasidan yo'lga chiqqan bo'lib insoniyat uchun yashash imkoniyati mavjud bo'lgan boshqa bir homstet sayyorasi tomon avtopilot rejimida uchib ketmoqda kema bortida ikki yuz ellik sakkizta ekipaj a'zolari hamda besh mingta yo'lovchilar mavjud bo'lib ularning hammasi maxsus kapsulalarda yangi manzilga yetib borguncha sun'iy ravishda organizm qaramaydigan holatda chuqur uyquga ketishgan kutilmaganda kosmik kema asteroid bilan to'qnashib ketadi va kemada qisqa nosozlik kelib chiq boshlaydi. buning oqibatida uyqudagi yo'lovchilar saqlanadigan kapsulalardan biri ishdan chiqadi va uning ichidagi James uyqudan uyg'onib ketadi James uyg'ongach avtomatlashtirilgan tizim Jamesga 120 yillik uyqudan uyg'onganligini hamda yangi homsted sayyorasiga yetib borishga 4 oy vaqt qolgani haqida aytib o'tadi James kemadagi restoran basseyn kafe va boshqa xizmatlardan foydalanish huquqini beruvchi id brasletini oladi va o'rindan turadi o'ziga ajratilgan maxsus xonaga joylashadi hamda kiyimlarini almashtirib kosmik kemadagi boshqa yo'lovchilar bilan ko'rishish uchun otlanadi u birinchi navbatda kema yo'lovchilari uchun yangi sayyora haqida ma'lumot beruvchi zalga boradi lekin u yerda avtomatik robot tizimdan boshqa hech kim yo'q edi jeyms xavotirli tarzda darhol xonani tark etadi va kemaning asosiy qismiga o'tadi bu yerda ham hech kim yo'q edi keyinchalik jeyms axborot beruvchi kompyuter tizimiga borib aqlli robot tizimidan kemada nima sababdan hech kim yo'qligi haqida ma'lumot olmoqchi bo'ladi ammo robot uni asosiy kema styardessasi yoniga borishini aytadi ammo uning xonasida ham hech kim yo'qligini ko'rgach kema boshqaruvchisi bo'lgan kapitan yoniga bormoqchi bo'ladi ammo eshik mustahkam himoyalangan bo'lib ichkarida ham kema kapitani o'z joyida yo'q bo'ladi keyinchalik jeyms kemadagi observatoriya xonasiga boradi hamda u yerdagi avtomatik tizimdan kema yetib borishi kerak bo'lgan homstet sayyorasiga yetib borishi uchun yana to'qson yil vaqt qolganligini va kemadagi barcha yo'lovchilar hali uyqudaligini eshitadi barcha ekipaj Ta. Bilgeç, berib, va yo'lovchilari manzilga yetishiga to'rt oy qolganida uyg'onishini tushunadi jaymesning uyqu kapsulasidagi nosozlik tufayli u bir o'zi juda erta rejadan tashqari to'qson yil oldin uyg'onib qolganligini bilgach yer sayyorasidagi texnik xodimlarga xabar berib yordam so'ramoqchi bo'ladi va uning xabari manzilga yetib borishi uchun o'n to'qqiz yil va javob xabarini olish uchun esa o'ttiz olti yil jami ellik besh yil umrini yolg'iz yashashi kerakligini bilgach jaymes xavotirga tushadi jayms kema bortida noumid yurgan vaqti bortdagi tirik insonga ko'z tushadi va u tomon xursand holda boradi bo'lgan voqealarni barmenga so'zlab berayotgan vaqtida barmen ham aslida inson emas android tizimidagi artur laqabli robot ekanligini ko'radi va yana umidsizlikka tushadi ertasi kuni jaymes uyqudan uyg'onib va nonushta qilish uchun kema oshxonasiga boradi oshxonada nonushta chaqiruvchi robot tizimi bo'lib u jamsga eng oddiy nonushta chaqirib beradi chunki u yuqori klassdagi yo'lovchi emas edi nonushtadan so'ng u o'zining kapsulasini tuzatib yana uyquga ketmoqchi bo'ladi lekin <imitation> uning urinishlari samarasiz edi umidsizlikka tushmaslik uchun u kema boshqaruvi xonasiga kirib kemani yer sayyorasiga qaytarmoqchi bo'ladi ammo kema boshqaruv xonasi kuchli himoyalangan bo'lib u yerga buzib kirishning iloji yo'q edi jeyms artur laqabli barmen robot yoniga qaytib boradi va u bilan suhbatlashadi artur unga kemada zerikmaslik uchun ko'ngil ochar xizmatlar bor ekanligini va undan foydalanishi mumkin ekanligini aytadi buni eshitgach jeyms kemadagi raqsga tushish o'yini basketbol o'yini va kinozal kabi joy borib o'zini ovuthishga harakat qiladi ammo bir yil davomida kosmik kemada yolg'iz o'zi qolgan jeyms bu o'yinlardan ham juda zerikadi va tushkunlikka tushib qoladi bir kuni u mast holda uyqudagi boshqa yo'lovchilarga termilgan holda kemaning bir chekkasiga kelib qoladi va u yerda ikkita kosmik kiyimni skafandrni ko'rib qoladi u bu skafandrni kiyib ochiq koinot tomon <imitation> parvoz qilish niyatida tashqariga chiqadi so'ngra koinot sari parvoz qiladi ammo bu chiroyli manzara bo'lishiga qaramay bu yerda yolg'iz o'zi qolib ketganligidan azoblanadi va kema bortiga qaytib tushib skafandrni joyiga qo'yadi shu vaqt uning xayoliga yolg'izlikdan juda qiynalgani va umidsizlikka tushganligi sababli o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lib ochiq koinot tomon maxsus kiyimsiz chiqib ketmoqchi bo'ladi ammo so'nggi soniyalarda bu fikrdan qaytib ichkariga qaytib kiradi u ichkariga kirgach uyqudagi yo'lovchilar orasida maftunkor bir qizga ko'zi tushadi bu qizning ismi avrora bo'lib u jaymsning e'tiborini tortadi jayms bu qizga qiziqib qolganligi sababli kompyuter tizimidan avrora haqida ma'lumotlarni bilib tanishib chiqadi u yozuvchi va jurnalist qiz ekanligi va boshqa sayyorada ham o'z faoliyatini davom ettirish va baxtli hayot kechirish niyatida kemaga yo'lga chiqqanligi haqidagi intervyusini tomosha qilib u haqida yetarlicha ma'lumot to'playdi jayms qiz haqidagi ma'lumotlar bilan tanishib chiqqach uni yoqtirib qoladi va bu haqda robot artur bilan suhbatlashadilar James yolg'izlikdan qiynalganligi sababli yoqtirib qolgan qizi avrorani ham uyqudan uyg'otmoqchi bo'ladi biroq kema manziliga yetib borguncha 90 yil davomida uning umrini ham xazon qilmaslik uchun bu fikridan qaytadi oradan oylar o'tadi ammo yolg'izlikdan juda qiynalgan James uni uyg'otish bo'yicha robot artur bilan suhbatlashadi shunda James robotga avrorani uyg'otishi va bu haqida keyinchalik avroraga aytmasligi va bu o'rtadagi sir bo'lib qolish haqida robot artur bilan kelishib oladi nihoyat bir yillik yolg'izlikni yakunlash vaqti keldi va James o'ziga biroz e'tibor qaratib so'ngra Aurora ning ham uyqu kapsulasini ataylab ishdan chiqaradi va Aurora uyg'onadi jeyms darhol avrora uni sezib qolmasligi uchun ko'zdan g'oyib bo'ladi keyinchalik jayms avrora bilan ko'rishish uchun u tomon boradi va bu vaqtda avrora ham xuddi jayms kabi nima bo'lganligini va nega kemada hech kim yo'q ekanligini bilmay hayron holda yurar edi jayms unga o'zini tanishtiradi va uyqu kapsulasidagi nosozlik tufayli kemada faqatgina ikkalasi uyg'onganligi va qolganlar belgilangan manzilga yetishi uchun hali yana 88 yil davomida uyquda bo'lishini tushuntirib o'tadi bu gaplarni eshitgan avrora larzaga tushadi va umrining oxirigacha kemada qolib ketishiga ishongisi kelmay yig'lay boshlaydi jeyms kapsulani tuzatish va kemani qaytarish borasidagi barcha bir yillik urinishlari besamar ketganligini avroraga tushuntiradi jeyms avrorani ham tushkun holatini ko'rib uni uyg'otganidan juda afsusdaligini robot arturga aytib o'tadi keyingi kuni ertalab ular birgalikda nonushta qiladi va avrora yuqori klass yo'lovchilarga beriladigan nonushtani olib bir yildan buyon past klassdagi oddiy nonushtani tanovul qilayotgan jayms bilan bo'lishadi avrora taslim bo'lmaslik maqsadida gan kapsulani o'zi sozlashga va uchuvchi xonasiga kirmoqchi bo'ladi ammo yana samarasiz bo'ladi taqdirga tan bergan avrora jeyms bilan ancha yaqin bo'lib qolishadi ular birgalikda vaqtlarini chog' o'tkazish maqsadida raqsga tushishadi kino ko'rishadi hamda basketbol o'ynashadi kunlar va oylar o'tishni davom etadi va ularning munosabatlari jiddiylashib boradi va ularning do'stlik rishtasi muhabbatga aylanib boradi kunlarning birida jayms avrorani kechki ovqatga taklif qilib kemadagi restoranda ovqatlanishadi kechki ovqatdan so'ng jayms avroraga ochiq koinotni jonli his etish uchun maxsus kiyimlarni kiydirib o'zi bilan birga kema tashqarisiga olib chiqadi so'ngra ular cheksiz koinot sari parvoz qilishadi parvozdan so'ng qaytib kelishadi va vaqtni birgalikda chog' o'tkazishadi jeyms va avrora bir biriga qattiq bog'lanib qolishadi va har kuni birgalikda shug'ullanishadi ovqatlanishadi o'ynashadi kino ko'rishadi va shu tarzda xursand holda yashashni davom etishadi ammo bu xursandchilik uzoqqa cho'zilmaydi avroraning tug'ilgan kuni jeyms uni tabriklaydi va tug'ilgan kunni birga nishonlashadi shu kunning o'zida jayms avroraning qo'lini so'ramoqchi bo'ladi va unga nikoh uzugini berish maqsadida tayyorgarlik ko'rayotgan vaqtda avrora va robot artur barda yolg'iz qolishadi ayni shu chog'da artur avroraga aslida uning uyqu kapsulasida hech qanday nosozlik yuz bermaganini va uni jayms ataylab uyg'otganini aytib qo'yadi bu orada jayms nikoh uzugi bilan avroraning oldiga qaytib keladi ammo barcha sirlarni robot avroraga so'zlab bergan edi avrora jeymsga nafrat bilan qaraydi va unga boshqa yaqinlashmasligini aytib darg'azab holda barni tark etadi jeyms bir qancha vaqt undan uzr so'raydi va uni kechirishini aytib iltimos qiladi ammo Aurora uni eshitishni istamaydi va umrini xazon qilganligi uchun jeymsdan nafratlanishini aytib unga e'tibor bermaslikka harakat qiladi jahl ustidagi Aurora kechki payt jemsning oldiga keladi va alamidan uni do'pposlab o'ldirmoqchi bo'ladi ammo so'nggi soniyalarda bu fikrdan qaytib o'z xonasi tomon tamam qaytib ketadi ertasi kuni kemaning asosiy boshqaruv qismida yana navbatdagi nosozliklar yuzaga keladi va yo'lovchilar bo'limida bu nosozlikning belgilari bilinib boshlaydi xona chiroqlarida liftlarda va nonushta chiqaruvchi apparatda ham muammolar kuzatila boshlaydi shu kunlarning birida kosmik kema ekipaji bo'lgan kapitan menkiso ham uyg'onadi buni ko'rgan jeyms va artur darhol uning yoniga kelib o'zlarini tanishtirishadi va bo'lgan voqeani aytib bunga yechim topishga yordam berishlarini so'raydi menkiso ularning uyqu kapsulalarini ko'zdan kechiradi va jeymsning kapsulasi texnik jihatdan ishdan chiqqanligi va avroraniki bo'lsa ataylab buzilganligini aytib o'tadi jayms avrora va kema kapitani kema sodir bo'layotgan nosozliklarni sababini o'rganib chiqishadi va uni bartaraf etishga kirishadi ammo kema kapitanining sog'ligi bilan bog'liq jiddiy muammo kelib chiqadi afsuski kapitanning kasalliga shifo yo'qligini maxsus apparat aniqlaydi kapitan kemani boshqarishdagi barcha huquqni beruvchi brasletni jeymsga topshiradi hamda o'zi vafot etadi kemada yana navbatdagi nosozlik yuzaga keladi va kemadagi gravitatsiya ishdan chiqadi hamda tortishish kuchi yo'qoladi bu onda avrora basseynda cho'milayotgan edi va tortishish kuchi yo'qolganligi sababli halok bo'lishiga bir baxya qoladi bu nosozliklar davom etadi va endi robot artur ishdan chiqadi va kemada chiroq o'chib qoladi shundan so'ng jeyms va avrora yana birlashishga va bu muammoni hal qilishga majbur bo'lishadi ular boshqaruv xonasi oynasidan asteroid bilan to'qnashgan kemaning reaktor qismida muammo bo'lganligini aniqlashadi reaktorda kuchli issiqlik to'planib qolgan bo'lib uni tashqariga chiqarib yuborish kerak edi jayms va avrora bu ishni avtomatik tarzda amalga oshirmoqchi bo'ladi ammo tizim ishdan chiq shu sababli olovli issiqlik bilan to'lgan reaktor darvozasini ochish qanchalik xavfli bo'lishiga qaramasdan kemadagi besh mingdan ortiq yo'lovchilarning hayotini saqlab qolish maqsadida bu ishni jeyms o'z qo'li bilan amalga oshirish uchun tashqariga chiqishga harakat qiladi jayms avroraga balki halok bo'lishi va boshqa ko'rishmasligini aytib tashqariga yo'l olgan vaqti avrora uni kechirganligini va tirik holda ortga qaytib kelishini iltimos qiladi jeyms ehtiyot bo'lishini aytib tashqariga chiqib ketadi jayms reaktor darvozasini ochib issiqlikni tashqariga chiqarib yuborishga muvaffaq bo'ladi va kemadagi nosozlik bartaraf etiladi ammo kuchli havo oqimi uni ochiq koinot tomon uchirib ketadi bu vaqtda jaymsning skafandrida muammo kelib chiqadi va kislorod tugashni boshlaydi o'limi oldidan avroraga uni kechirishini va yana bir bor yaxshi ko'rishini aytib hushidan ketadi Jamesni yo'qotishdan qo'rqgan avrora darhol skafandrni kiyib uni qutqarish uchun tashqariga chiqadi ammo avrora James tomon yetib bora olmaydi lekin omadi kelib Jamesning skafandriga ulangan arqonni ushlab qoladi va uni o'zi tomon tortib qutqarib qoladi hamda ichkariga olib kirib hushiga keltiradi so'ngra ular nihoyat soz holatdagi uyqu kapsulasini topishadi lekin unga faqatgina bir kishi sig'ishi mumkin edi jayms avroraga kapsulaga kirishni va o'zi bo'lsa yana yolg'izlikni davom ettirishini aytadi jaymsga bog'lanib qolgan avrora uni yaxshi ko'rganligi sababli uni o'zini yolg'iz qoldira olmaydi va kapsulaga tushmasligini aytadi keyinchalik jayms avroraning qo'lini so'raydi va u rozi bo'lgach yana oldingidek baxtli yashashni davom ettirishadi oradan sakson sakkiz yil vaqt o'tdi va kosmik kema hom sayyorasiga yetgunicha to'rt oy vaqt qolganida barcha ekipaj a'zolari va yo'lovchilar uyg'onishdi ular kema ichida butunlay boshqa hayotni ko'rishadi ya'ni jeyms va avrora yangi sayyorada ekilishi va boqilishi kerak bo'lgan o'simliklar va hayvonlarning bir qismidan allaqachon kema ichida foydalanib bo'lishgan edi kema kolonkalarida esa marhum jurnalist avroraning turmush o'rtog'i jems bilan boshidan kechirgan uzoq yillik hayot haqidagi hikoyasi jaranglab turar edi videoga layk bosing va kanalga obuna bo'ling keyingi videoda ko'rishguncha